Assalomu alaykum. Sizlar bugun bilan блядь. Har doim tilim sepadan chiqib ketadi. Sizlar bugun блядь. Короче, sizlar bilan bugun yana Kriko va uni do'sti birga o'tamiz bilan bugun Nether Fortress'da o'ynaymiz. Qaranglar, qo'l ishlashib turibmiz. Bo'lmasa men videoni boshladim. Sizlar ungacha like tugmachasini bir tepib, obuna tugmachasiga kalla qo'yib qo'yinglar. Xo'sh, obunachilar, qatishlar uchun uzr, bu narsa tilimida deyman hozir. Короче, bitta bugungicha olib turib yuboribdi mani. Chiqamiz, menga yo'l beryapti o'tdan, qaranglar qanaqa esli, odobli, xushli bola. Ma yoqqa o'tamiz. Ha, bu eslagan bo'lsalar, This is degan joy. Nima qilamiz desalaring, nima qilamiz? Bo'lmasam bugun shaxtaga tushamiz, короче, konga tushib yaxshilab narsalar qilamiz. Hozir uzr bolalar, chiqib kelgunimcha kechqurun tushib qoldi. Endi yotib uxlaymiz, lekin sherigimga divan yo'q. Qanaqa qilib uxlaydi, Xudo biladi. Kir. Kir. Manda jun yo'qmidi ekan? Sandiqni qarachi. Sandiqni qara. Jun yo'q ekanmi? Deyma. Oy, Makka bitta uxladi, Makka bitta uxladi, bitta uxla, bitta uxla, obunachilar ko'rsin. Блядь. Ayna qaroqda bolalar, endi nima deymiz? Ikkovimiz ham uxlamaymizmi endi? Bo'lmasam kuf suf degancha ertaman tushib qoladi bolalar. Mana do'stlar, ertaman tushdi ko'rganlaringdek. Endi короче, sizlar ahamiyat bermadilaring bitta narsaga, nimaligini o'zlaring ham bilmaysizlar. Короче, chiqamiz endi, shaxtaga tushamiz. Ko'ylaymiz, ko'ylaymiz, ko'ylaymiz. Qusib yubormasak bo'ldi. O'rganchikni o'ltiramiz, urma harib. Urma, urma. Mol. Odobsiz, axloqsiz. Men mayoqqa kirib ko'rmoqchiman. Mayoqda temir bor ekan. Suryoqqa naryoqda ham temir turibdi. Ko'rmayapsanmi? Ko'zi ko'r. Ko'zi ko't. Men nima qildim hozir? Nima qildim men hozir? Bayog'da baribir hech narsa bo'lmasa kerak. Shuning uchun hozir mayoqdan shu yoqqa borishimiz kerak. Bo'ldi, mayoqdan shu yoqqa bo'lsa, mayoqdan shu yoqqa boramiz. Kichkina zombi chiqib qolsa, o'lib qolsa yomon bo'lamiz. Bo'lamiz. To'xta, mani fakelim tugab qoldi. Mana unisini olib turaylik. Uy. Asosiy joyda xoramini chiqardi. Ana iflos urib ketgan ekan oradagi fakelni. Bo'ldi, ketdik. Xo'sh, biz bu yerga bunday devor quramiz, to'siq. To'sin, короче. So'ylaymiz, so'ylaymiz, so'ylaymiz. So'ylaymiz, so'ylaymiz, so'ylaymiz. Endi pakelimizni olamiz, yo'q ekan. Xo'sh. Bayoqqacha yo'l yo'q ekan a. Факел ber. Mana. Bab berarkanman-da. Ha, iloji ham yo'q. Munchalar ko'p. Ketdim. Oyog'ingiz tang ko'ylasam maylimi? Voy блядь. Hech narsa yo'q, bitta qarasak. Ikkovimiz ham Mana quyruq. I deyapmiz. Zombiyda nimasi yo'q ekan? Ух ты. Ketdim. Yo, mana katta shaxta bor ekan, katta shaxta, katta shaxta. Ha, hello. Katta shaxta. Ali, ey. Bildim. Uy. Uy, uy zombiyni oldimda turgan ekan, boru. Ashu joyga zis degan bo'lardim agar boru. Ana ustuvoshlari tushdi. Otay. Iflos ustuvosh ko'rmagan. Ustuvosh ko'rmaganman-da men. Yu suv. Yu temir. Suv ko'rmagan, temir ko'rmagan. Temir. Men ham ko'rdim, marta ham bor ekan temir oldimda. Onangning. Bitta ekan. Qorami bitta ekan. Ikkita ekan deb qo'yar. To'rtta ekan. Beshta ekan. Temir topdim. Uy. Ikkita temir tushdi, mag'ida bitta bor. Uy. Urug' Mana qoch, yo'qol, nas. Katta shaxtaga tushib ketib qoldim. Katta shaxtaga tushib ketib qoldim deyapman. Nechta temiringiz bor? Voy dalli. Nechta temir? Uxlatganlaring bilan 12 tacha bo'lsa kerak. Men sizdan temir uxlatmadim. Bir shaklab tushuvding, bir 4 tachasini ilib ketding. O'zi shunga tushadi. Hazillashyapman, Fakellarim hamma joyga qo'yilib ketgan hisobga olmasam, 22 ta fakelim qoldi. Voy malatdi. Temir. Voy, enangni. Tugarkan, suyam. Iflos aldashdi. Nima? Temirga o'xshab ko'rinar ekan. Pastga tushganingdan keyin ko'mir bo'lib chiqar ekan. Voy, yomon bo'pti. Shunaqa yomon. Endi yomon bo'ladi. Yo'l tugab qoladi. Voy mana u zombiydi. Sanga qarab yuribdi oldimda. Bu ham full ustuvosh bor-u. Men ham ko'ray. O'ldi. Kiyimi tushdi. Ha, kiyim ko'rmagan. Ay, yana tushib. Bu kattagina shaxta. Ketdi. Temir. Menga. Temir. Osh. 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 Darmayet, nechta temiring bo'ldi? 25 ta. Eh, hey. Temir jinnisi ekansan-u. Menda ham uncha bo'lmadi. 20 ta ham bo'lmadi menda. Degan bo'lardim, 20 ta ham bo'lmaganda. Orada stop qilib temir chiqqanda videoni yoqay desam, hamma yoqda temir chiqyapti onasini. Shuning uchun videoni stop qilmayapman. This is it. Matta man temirni tugamas joyini topib oldim. Voy voy voy. Voy mana zombini, asalligini, shakarligini. Shunaqa odam ham bo'ladimi? Ustuvoshini bermasang, Ikki umru ikki dunyoda rozi ber. Tilimga Bo'g'u. yog'in. Rozi emasman. Hech qachon rozi emasman. Nechta temiringiz bor? Aldatmang kerak ekan. Nechta temiringiz bor? 20 ta, nima deysan? 43ta, nima deysiz? Yaxshi deyman, nima dedim. Man gigant kon topib oldim lekin. Voy, harom yuruvchi. Voy. Do'stlar, hozir bir marta urib, o'lib, tirilib, короче, bir balo bo'lib ketdim. O'zi ham zo'r balolar. Voy, jonimga ketishdi. Voy, блять, voy, dali, bolalar o'lmaydi ish qilib. Voy, xudoga shukr. Voy, voy, ana. Voy. Voy, xudoga shukr. Bitta jon, yarimta jon qoldi. Vallahi ko'ruvdilaring, sizlarga yo'qsizlar. Qani, mani oldimdami? O'lgan. O, men narsalarimni. Yi, men o'zim endi o'lay deb turibman-u. Narsang ketingga taqin. Ko'tingga taq narsangni, ha? Mayda temir turuvdi, o'zidan o'zi yo'qolib qoldi. Ko'ryapti o'zini. Yo'q, manaqda. U ichkarida. Tashlab qolibdi. Yo'qolib qolibdi temir. Voy, xoramim. Bo'ldi, bu yoqdan foyda yo'q endi. Hech qachon. Necha marta o'ldim ha? 2 marta o'ldim. Ye, qayga ketdi? Voy, qayerda yuribman? Voy, mana yoqqa o'tish kerak endi. Skelet o'lganmi? Yo'q. Uf, qayerda yuribman endi? Mayli endi. Puffichasiga tevaga qo'ydi. Tevaga qarab ko'ylab chiqib ketaman, narsani yemsan. Ular, yana o'ldim. Narsalarimni olib chiqing. Jinni, men ketyapman tevaga qarab. 64, bir stak, 1,5 stak narsamiz bor. Temir. 1,5 stak temirga man 800 yashayman, oling. O'g'il, men tevaga chiqib ketib qolibman-da. O'lib o'ldim men bir marta. Ikki marta o'ldim men. Voy, bila yana gravel. Zaynab. Zaynab qaytadan tushardi. Ketdim. Do'stlar, mana tevaga chiqib oldim. Endi xuna qishloq topdim. Ancha uzoqda ekan. Yo'q, u qishloq emasmi? Ish qilib o'zimizni qishloq bo'lsin, vallahi. Mana sizlarga vatir qilib. Mana sizlarga vatir qilib. Mana sizlarga gul bolalar. Xo'sh, endi uyga jo'nasak, qorinni g'amlasak, ismingni ko'rdimmi men seni? Hali ham kelishyapti ular. Ular ular kelyapti orqamdan borib. Saybal adashtirish. Bo'ldi, pishdim men. Yo'l tugadi. Kelishsa pishdim. Shuncha temir kuydi do'stlar. Qaziganimizdan ikkita temir qoldi. Hammasini oldirib qo'ydik. Mana oldirib qo'ydi to'g'rimdagi. Do'stlar, bugun shuncha temir ko'yladik, lekin foydasi bo'lmadi. Ko'rib turganlaringdek. Nima ham deymiz endi? Xo'sh, do'stlar. Endi sizlarga bitta gap. Do'stlar, video yaxshi kam bo'lsa, like bosib qo'yinglar. Keyingi qismlar uchun nechtadir likelar so'raman. To'g'ri, o'tgan videoda mashnabni bo'lsin deb 15 ta like so'radim. Lekin unaqa bo'lsa yig'ilmas ekan o'ylab qarasam. Shuning uchun 8talik yig'dilaring, shunga ham rahmat bolalar. Sizlar bilan Kriko bo'ldi. Ko'rishguncha deb qolaman. Hammalaringga xayr.